assalomu alaykum aziz do'stlar kanalimga xush kelibsiz bugungi videomiz yana bitta manga enge... yangi narsa o'rgandim hamda monitizatsiyam o'chdi hop misleading megadayt degan narsa bor ekan azizlar bu narsani man oldin bilmas edim yaqinda o'zim ham bilib oldim monitizatsia o'cgandan so'ng to'rt ming soatim bor edi даже to'rt ming soatdan ham ko'proq bor edi hozirsizga ko'rsataman yaqinda monetizatsiyam o'chib qoldi xullas mana 365 yuz ko'rsatsam sizga даже 7000 soatim bor edi lekin videolarni o'chirib tashlashga majbur bo'ldim nega deganda de, chunki misleding megadayt degan narsaga tushib qoldim azizlar shu narsani sizlar ham bilishinglarni xohladim shuning uchun video chiqaryapman siz ochib yoniq bo'lsa daje pul ishlayotgan bo'lsangiz mana man, man pul ishlayatgan edim e, hozir sizga ko'rsataman mana e, pul ishlatgandim yaqinda o'zi yonuvdi mana bir oylar turdi mana nechi kun ishladim 26 oktyabrdan 11 birinchi xullas yarim oyim bir oy pul ishladim mana yarim oyda shu 10 dollarlar pul ishlagan edim lekin youtube monetizatsiyamni o'chirib tashladi nega chunki man mislеding megadayt degan narsani bilmas edim rostini aytsam shu narsa sabab o'chirdi. mana shu misleading megada nimaligini tushuntiraman sizga qarangmo qilamiz mislеding megadat qarang ili megadayt degani mana bir nechta o'zini qoidalari bor ekan mana aytyapti siz kontentingizda quyidagilarni videongizna shulardan foydalanmasligingiz kerak deyapti sizlarga tanishtirib ketaman manisesiz yongan bo'lsa bunday narsalardan foydalanmaysiz chunki youtub o'chirib tashlar ekan birinchisi mana video spam ortiqcha joylashtirilgan takrorlanuvchi yoki mantiqsiz va quyidagilarni biri bir nechtasi bajarilgan kontent Xo'p. tomoshabinlarga biror narsani ko'rsatishga va'da qiladi misol uchun qarang misol uchun men bitta video qildim o'zbek kino dedim o'zbek kino masalan rasmlarni qo'ydima shunaqa qilib ko'p odamlarni aldab videomga kiritadigan bo'lsa, mana narsa mumkin emas ekan ya'niki youtube aldash mumkin emas degan siyosat qo'shildi bor ekan shu narsa tomoshabinlar tezda pul ishlashga va'da qilish orqali youtue kliklar ko'rishlar va trafiklar oladi Xo'p, keyingi narsa Kim mana shunaqa videolar bo'ladi-yu, ko'p pul ishlaysiz zo'r bo'lib ketadi degan videolar ham mumkin emas ekan shunaqa videolar mumkin emas ekan ya'niki aldash ye nima desa bo'ladi masalan shunaqada nomi deskription shunaqada lekin ichi boshqa narsa shunaqa videolar bo'ladiyu shunaqa mumkin emas ekan ho'p keyingi narsa qarang misln megadat mana mana shu narsaga maniki tushdi hozir shuni tushuntirib beraman sizga qarang megadat degani mana ochiqchasiga sarlavha eskisi yoki tasidan foydalanib foydalanuvchilarni kontent u bo'lmagan narsa ekanligiga ishontirish masalan bitta zo'r o'zbek kino rasmini qo'yib qo'yib keyin masalan taglarini yozib полniy man tag yozishga yaxshimanda misol uchun taglarini yozib disr zo'r qilib poсi zo'r chiqarib mana shunaqa qilib foydalanuvchilarni aldaydigan bo'lsangiz monezatsiyani o'chirib tashlar ekan mana shu narsaga man tushdim xullas man eskidan foydalangan edim shuning o'chib qoldi keyingi narsa qarang ho'p bu yerda ham bir necha narsalar bor mayli bular shart emas keyin yana bitta narsa mana videoda aytib o'tilgan shu narsani ko'rsatayn sizga mana shu narsa a man xato qilgan edim masalan tasavvur qiling mana man video qo'ydim deylik man yoki siz video qo'ydiz deylik mana masalan mana shunaqa holatda holatdavideoiz videongizni ichiga videongizni ichiga o'zinizni masalan uchta işte daw bilan boshlandigan sayt bo'ladiyu yoki bo'lmasa qanaqadir videoni ichiga sayt yozish mumkin emas ekan do'stlar mana mana shu narsani men bilmas edim rostini aytsam hech foydalanmagan edim oxirgi videolarimda o'zimni telegram profillarimda va yana boshqa kanallarda ko'p qoldirgan edim mana shu sabab bo'libdi ya'niki videoni ichiga 3 ta W bilan boshlanadigan saytlarni qoldirish mumkin emas ekan do'stlar mana shu narsa ham bor ekan и aytib youtube aytayapti, nima mumkin desa videoni ichiga emas ana title degan joy bo'ladiu description, mana Descriptionga bemalol qoldirsiz bo'lar ekan 3 ta W bilan boshlangan narsa. lekin do'stlar aytib o'tganimdek videoning ichiga link yozmang mana video bo'lsa bu to'r burchak. Videoning ichiga masalan telegram linklaringizda yana qanaqadir linklar yozib tashlamang mumkin emas ekan chunki men YouTube tozi ko'rdim videosini shu narsa aytilgan ekan keyin videongiz bu bo'ladigan bo'lsa videoni tagiga yozing ekan linkni Description degan joyi bor-ku. mana man sizga ko'rsataman hozir Menda oxirgi videolarimda juda ham ko'p videoning ichiga reklamalar jo'rnab tashlagan edim rostini aytsam shuning uchun o'chib qoldi qarang mana hozir ko'rsataman mana mana bu yerga mana hozir internet mana sal xafaga o'xshayapti bu yerda to'xtab turinglarchi ha buyerda dyo'q ekan ноrmalni hop mana bu nima ekan bu yerda ham endi man videoni bunchalik настройkа qilmayman rostini aytsam shunchaki video chiqarib tashlayman shuning uchun unchalik yo'q ekan bu nima ekan qani mana mana deyla, da, maa, geyi, istalga, ince, da, bu narsa description deyiladi mana shu description joyiga istalgancha dabryu pabliistalgan narsa yozsangiz bo'ladi lekin deyapti mana shu yozsangiz mumkin ekan lekin videoning ichiga mumkin emas ekan aytib o'tganimdek mana Videoning ichiga link yozish mumkin emas ekan a descriptionga yozsangiz bo'lar ekan Mana shu sabablar bilan o'chdi do'stlar prosta man o'chib qolishini yashiradigan joyim yo'q sizlar ham bilib qo'yinglar shu xatoni qilmanglar degan maqsadda aytyapman mana m megadayt degan narsa bor ekan metodaytbi nima description mana using to ishlatish juda yam ko'p kalit so'zlarni videogizda deyapti ya'ni shu mana shu narsada videoni ichida bo'lyapti mana videoni ichida hamda shuda asosan shu narsani yedim i diskriptionda deyapti Description bu uncha muhim emas lekin man diskription ham ko'p yozordim mayli bu muhim emas asosiysi mani kanalim o'chgani sababi shu man mana bu narsani ko'p ichiga yozib yubordim keyin bitta ikkita yolg'onchi narsalarhim qo'ygan edim shuning uchun youtube montizatsiyani o'chirib tashladi и aytmaydi do'stlar mana shu videong deb aytmaydi o'zlaringiz topib qidirib o'sha narsani videoni o'chirib tashlashinglar kerak bo'ladi shuning uchun monitizatsiyasiya yonganlarga eslatma mana shunaqa narsa kelib qolsa demak siz qanaqadir xato qilgansiz yo videoni ichiga link qo'ygansiz yoki bo'lmasa aldash prinsipidan foydalangansiz ya'ni mana misleding megadaye juda yam yaxshi yozib qo'yibdi mana misleding megadayt mana shu narsa xullas mana chalg'ituvchi materiallar yoki eskizlar sarlavha eskiz yoki taglardan foydalanib foydalanuvchiga kontent bo'lmagan narsani ko'rsatish masalan man shunaqa video qilgan edim rosti shuning uchun o'chdi shekilli ko'plar <laughs> span bergan ekan o'shanga masalan shunaqa yolg'on qo'yadigan bo'lsangiz ko'pchilik span beradigan bo'lsa youtube <laughs> shunaqa monetizatsiyazni o'chirib qo'yadi aytmaydi mana shu video deb o'zigiz topib olasiz shuning uchun youtube aldamaslik kerak man endi проба sifatida hamma narsani sinab ko'ryapman <laughs> sizlarga ko'rsatish maqsadida ya'niki boshqacha bir videongizni ustiga rasm qo'yib ichini boshqa narsa qilib mana shu misleading megadayt degan narsa bilan meto megada lekin chiroyli eshilarekan qanaydir manga yoqdi lekin metadayt ekan bu yoqda mana misleding metada degan narsaga tushib qolishingiz mumkin do'stlar bu ham qanaqa endi bir mayda chuyda narsaga tushumaysiz şey, вообще dahshat prosmotr qo'yadigan narsa qo'ysangiz youtube mana shunaqa qilib monetizatsiyan o'chirib qo'yadi keyin videolaringizni o'chirib tashlaysiz keyin video o'chirgandan keyin mana ataylab soatlar kamayishini kutdim mana soatlaringiz kamayadi soat kamaygandan keyin qaytadan to'rt ming soat yig'ib deb bosadigan bo'lsangiz monitizatsiyaiz yonadi muammo emas faqat prosta mana manga o'xshab pul ishlayotgan joyingizda monitizatsiya o'chib qolsa yomon bo'ladi lekin do'stlar keyin mana man yangi tajribasida ishlayapman prosmotni qarang u'chyapti bitta narsa topib oldim buni ham tez orada e'lon qilaman qaranglar hammasi tabiiy bu накрутка emas mana qarang soat bir kunda bir yuz ellik yetti soatga chiqardim chunki soatlarim kamayib ketdi endi tezroq soat yig'ib заявка berishim kerak mana o'zi обычный kuniga sakkiz o'n soat yig'ardim mana soatim o'chgani uchun endi soatni ko'paytiryapman kuniga mana qirq yettisoat qirq uch soat bir yuz ellik yetti soat mana qarang mana просмотр uchyapti xullas bu bir ming bir yuzta endi boshladimda shuning uchun ho'p bu qaysi videoni o'chiryapman aytaymi man mana bu videoni hozir soatini o'chiryapman mana qarang statistikasini ko'rsataman mana ko'ryapsizmi hech qanaqa masalan o'zim qayta qayta ko'rib axlab ko'paytirayotganim yo'q youtube qoidasi bo'yicha biz shunday narsani topdik youtube qoidasi bo'yicha videoni rekomendatsiyaga chiqarib mana qilib ko'taryapti to'qson olti foiz рекомендация ko'ryapsizmi endi soatim o'chib qoldi shuning uchun mana ужеman a bir kunda yigirma olti bo'lsa mana yigirma yetti noyabr bir kunda ikki yuz qirq bir soat tayyor xudo xohlasa bir haftada tayyor bo'lib qoladi yana qaytarib заявка tashlab monetizatsiyani yoqib olamiz do'stlar asosiysi youtubeda aldamang youtube aldamasdan video qiling kontent qiling shunaqa youtub aldasangiz baribir monitizatsiya o'chib qoladi manga o'xshab endi man o'chishi manga probleма emas qaytadan soat yig'ib tashlayveraman faqat siz shu narsaga e'tibor bering birovni aldaydigan chalg'itadigan kontent qilmang hamda manabu narsa aytib o'tganimdek videoni ichiga link yozmang shu narsa youtubeda mumkin emas ekan do'stlar shu yerda bugungi videomizni tugatamiz salomat bo'linglar